Termiz shahrida nimalar bo'lyapti? Aynan ushbu sarlavhosida ichki ishlar boshqarmasi xodimlari ayollarni avtobusga mindirayotganligi aks etgan video ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqalib, ko'plab muhokamalarni keltirib chiqardi. Muxbirimiz Muqaddas Panjiyeva ayni mavzuni o'rgandi. Xo'sh, vaziyat qanday bo'lgan? Tasvirlardagi ushbu holat shu yilning 4-yanvar sanasida xalq tilida eski yubileyniy bozor deb ataluvchi manzilda sodir bo'lgan. Aslida ushbu bozor 2018-yilning 23-aprel sanasida buzilib, Yashil dunyo savdo markaziga ko'chirilib, sotuvchilar uchun savdo rastalari ajratilgandi. Shunga qaramasdan, yubileyniyni tark etmasdan noqonuniy savdo qilib kelayotgan ayrim sotuvchilar hamon faoliyatlarini to'xtatganlari yo'q edi. Manzilda esa bir tomonda chiqindilar uyumini, bir tomonda esa mahsulotlarning savdosiga ko'zingiz tushadi. Shu yerdan turib non topaman, arava bilan narsa olib kelaman. Bu yer buzilsa nima qilamiz? Bizga undan kirmashirga kichkina bozor qurib bersin. Nima sharoit, usloviya nima qo'ysangiz qilamiz. Xohlasin nima chek to'latirsin, xohlasin tozalikka o'zimiz javob beramiz. Albatta ushbu sotuvchilar issiq o'rnini tark etishni istamayapti, lekin qonunga barcha barobar bo'ysunish kerak. Bundan tashqari ushbu hududga tez yordam hamda o't o'chirish avtomashinalarining ham kirishiga imkon yo'q. Agarda mana shu o'rtada yong'in sodir bo'ladigan bo'lsa obyektlarda mana ko'rib turibsizlar, o'zingiz ham guvoh bo'lib turibsizlar, o't o'chirish mashinalari umuman kira olmaydi. Mana shu bir necha tadbir qilishimizga qaramasdan mana odamlar fuqarolarimiz tomonidan shu savdo rastalari o'rnatib olgan. Mana bugungi kunda mana shuni bartaraf qilish harakati ishlar amalga oshirilmoqda. Aslida hududni tark etish haqida bir necha marotaba ogohlantirishlariga qaramasdan norozilik bildirgan bir guruh sotuvchilar 4-yanvar kuni ham yo'lni to'sib, hokimiyat vakillariga qarshilik ko'rsatishgan va jamoat tartibini buzishgandi. Bozor hududiga jamoat tartibini saqlash, bozor hududiga jamoat tartibini tiklash uchun jalb qilingan ichki ishlar organlari va Milliy gvardiya xodimlari tomonidan 14 nafar huquqbuzarlar Termiz shahar ichki ishlar boshqarmasiga olib kelingan va ular bilan tushuntirish profilaktik ishlari olib borilgan. Huquqbuzarlik holati yuzasidan to'plangan hujjatlar asosida jinoyat ishlari bo'yicha Termiz shahar sudi tomonidan 6 nafar fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravari miqdorida, 4 nafar fuqaroga bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravari miqdorida jarima, 1 nafar fuqaroga 7 sutka hamda 3 nafar fuqaroga esa 5 sutka ma'muriy qamoq jazolari tayinlandi. Shuningdek, 5-yanvar kuni ham faol qarshilik ko'rsatgan 7 nafar fuqarolarga tushuntirish ishlari olib borilib, to'plangan hujjatlar qonuniy qaror qabul qilish uchun jinoyat ishlari bo'yicha Termiz shahar sudiga yuborildi. Ushbu huquqbuzarlikni sodir etgan shaxslar qilgan ishlardan pushaymonligini bildirib, xalqdan uzr so'rashdi. Yangi joyga ko'chishga ogohlantirib ketishdi. Bizlarni bugun 5-yanvar kuni kelib, ular yig'ishtiringlar deganga biz ularni noto'g'ri tushunib, salgina ulardan tortishib qolib, ichki ishlarga bizni olib kelishdi bular. Bular bizga hech qanday ta'zir o'tkazgani yo'q, noqonuniy harakat qilganlari yo'q. Ulardan kechirim so'raymiz. Hozirda Termiz shahar hokimining qarori asosida eski yubileyniy bozorda buzilish ishlari davom etmoqda. Muqaddas Panjiyeva, Xolmat Nematlayev, Hudud informatsion dasturi uchun Surxondaryodan.